Ramazan ayında 90. yıllarda. Ramazan aytib keldik eşigingizga. Xudoyim o'g'il bersin beshingizga. Oq tanga, ko'k tanga. Chiqarib bering joyanga. Yanga jonim yashasin. Takiga baxmal tashasin. Har doim bozor borganda million tashasin. Shu uyga baraka. Shu uyga barakat. Ya, rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. O'tingizlar, rahmat. Ramazon aytish 2024 yilda. Assalomu alaykum. Ramazon aytib keling ishingizga. Xudoim o'g'il bersin beshigingizga de. Oqdan ko'kdanga chiqarib bering joyingga. Qarochi, yanga jonim yashasin. Takka baxmat tashasin, har kim o'zi borganda melo men tashasin, ya'ni bog'dan ro'y anortagi shu uyga baraka. Bu badrlanma ochib. Ey, to'xta. A qo'yir ko'p bering o'tgan safar mana boshimiz deydi-ku Peter Pan. Okey, min borozo. Mana. Go shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck 'cause that's your birthday.